Bugungi ma'lumotni o'tkazib yubormang. Chunki o'tgan avgust sanasi ko'pchilik uchun pul, pensiya, cashback va kommunal to'lovlar bo'yicha juda muhim chegara bo'lishi mumkin. Men buni shunchaki ogohlantirish uchun aytayotganim yo'q. Amalda odamlar aynan shunday sanalarni e'tiborsiz qoldirib, keyin cashbackdan, imtiyozdan, pensiya bo'yicha qayta hisob kitobdan yoki kommunal qarzdorlik bo'yicha noqulay vaziyatlardan bexabar qoladi. Bugun men sizga oddiy tilda tushuntiraman. O'tgan avgustgacha nimalarni tekshirish kerak, kimlar xavotir olishi kerak, kimlar uchun bu shunchaki nazorat sanasi, qaysi hujjatlar kerak bo'lishi mumkin va eng muhimi, pulingizni yo'qotmaslik uchun hozirroq nima qilish kerak. Agar siz pensiya olsangiz, ota-onangiz pensiyada bo'lsa, kommunal to'lovlarni o'z vaqtida qilib boraman desangiz yoki xaridlardan cashback qaytishini kutayotgan bo'lsangiz, bu video aynan siz uchun. Kanalga hozirroq obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki men bunday muhim sanalar, to'lovlar va imtiyozlar bo'yicha sizga oddiy odam tushunadigan tilda izoh berib boraman. Avval qanday edi? Ko'pchilik odam xarid qilardi, chek olardi yoki olmaydi. Kommunal to'lovni qachon esiga tushsa o'shanda to'lardi. Pensiya masalasida esa hammasi avtomatik bo'lsa kerak deb yurardi. Lekin hozir tizimlar ancha raqamlashtirilgan. To'lovlar, cheklar, qarzdorlik, cashback, pensiya ma'lumotlari, hatto kommunal iste'mol bo'yicha ko'rsatkichlar ham turli elektron bazalarda yuritiladi. Bu qulay, lekin bir tomondan mas'uliyatni ham oshiradi. Chunki tizimda sizning ma'lumotingiz noto'g'ri bo'lsa, telefon raqamingiz bog'lanmagan bo'lsa, chek ro'yxatdan o'tmagan bo'lsa yoki qarzdorlik paydo bo'lsa, siz buni vaqtida ko'rmasangiz, keyin o'zingizga zarar bo'lishi mumkin. 3 avgust kabi sanalar odatda oy yakuni, hisobot davri yoki ma'lum bir imtiyoz va to'lovlarni yakuniy tekshirish uchun muhim bo'ladi. Men bu yerda bitta narsani aniq aytaman. Har bir viloyat, tuman yoki xizmat turi bo'yicha amaliy tartib farq qilishi mumkin. Shuning uchun men sizga asosiy mantiqni, tekshiruv yo'nalishlarini va xatoga yo'l qo'ymaslik usullarini tushuntiraman. Siz esa o'zingizga tegishli holatni rasmiy ilovalar, xizmat ko'rsatuvchi tashkilotlar yoki mahalla va pensiya organlari orqali tasdiqlab olishingiz kerak. Endi nima o'zgardi? Birinchidan, cashback masalasida xarid qilganingizning o'zi yetarli bo'lmasligi mumkin. Chek berilishi, chekdagi ma'lumotlar to'g'ri bo'lishi, u sizning ilovangizda aks etishi yoki ro'yxatdan o'tishi kerak. Ikkinchidan, pensiya masalasida hamma narsa o'zi yurib ketadi deb o'ylamaslik kerak. Ish staji, ish haqi, plastik karta, bank rekvizitlari, yashash manzili, nogironlik yoki boquvchisini yo'qotganlik kabi holatlar o'zgarishi mumkin. Uchinchidan, kommunal to'lovlarda qarzdorlik faqat to'lamaganingiz uchun emas, noto'g'ri ko'rsatkich, eski qarz peng ya xonadon egasi almashgani yoki hisoblagich ma'lumoti vaqtida kiritilmagani sababli ham chiqib qolishi mumkin. Asosiy qism bek. Nimalarni bilish kerak? Kim xavotir olsin, kim tinch bo'lishi mumkin? Birinchi masala cashback. Agar siz avgust oyida do'konlardan xarid qilgan bo'lsangiz, dorixona, supermarket, kiyim-kechak, maishiy texnika yoki boshqa tovarlar uchun to'lov qilgan bo'lsangiz, albatta cheklaringizni tekshiring. Ko'pchilik men kartadan to'ladim, demak hammasi avtomatik deb o'ylaydi. Lekin cashback tizimlarda odatda fiskal chek muhim. Ya'ni sotuvchi sizga oddiy terminal slipini emas, aynan fiskal chekni berish kerak. Terminal qog'ozda faqat karta orqali to'lov o'tgani ko'rinadi, lekin bu xarid soliq tizimida to'liq aks etdi degani emas. Misol keltiraman. Siz 1200 so'mga maishiy texnika xarid qildingiz. Sotuvchi terminaldan qog'oz berdi, lekin fiskal chek bermadi. Siz cashback kutyapsiz, lekin ilovada hech narsa chiqmayapti. Sababi oddiy. Cashback hisoblanishi uchun xarid bo'yicha to'g'ri fiskal chek bo'lishi kerak. Yana bir misol, siz 300 ming so'mga oziq-ovqat oldingiz, chek berildi. Lekin chekdagi QR kod o'qilmayapti yoki chek tizimda topilmayapti. Bunday vaziyatda 3 avgustgacha buni aniqlab, sotuvchiga murojaat qilish yoki tegishli ilova orqali tekshirish muhim. Kimlar ayniqsa xavotir olishi kerak? Birinchidan, katta xarid qilganlar. Masalan, muzlatgich, televizor, telefon, qurilish materiali, mebel yoki dori-darmon xarid qilgan bo'lsangiz, summa katta bo'lgani uchun cashback ham sezilarli bo'lishi mumkin. Ikkinchidan, chekni darhol ro'yxatdan o'tkazmay, keyin qilaman deb yurganlar. Uchinchidan, ilovada telefon raqami yoki shaxsiy ma'lumotlari to'g'ri bog'lanmaganlar. To'rtinchidan, naqd pulda xarid qilib chek olmaganlar. Chunki naqd to'lovda ham sotuvchi chek berishi shart bo'lishi mumkin. Lekin xaridorlar ko'pincha talab qilmaydi. Kimlar nisbatan xotirjam bo'lishi mumkin?
Agar siz xarid qilganingizdan keyin fiskal chekni olgan bo'lsangiz, chek ilovada ko'rinayotgan bo'lsa, cashback summasi aks etgan bo'lsa, shaxsiy kabinetingiz ishlayotgan bo'lsa, telefon raqamingiz tasdiqlangan bo'lsa, unda sizda xavf kamroq. Lekin baribir 30 avgustgacha bir marta kirib tekshirib qo'yish zarar qilmaydi. Chunki ba'zan cashback kutilmoqda holatida turadi. Ba'zan bekor qilinadi, ba'zan esa chek ma'lumotida xatolik bo'ladi. Ikkinchi masala pensiya. Pensiya oluvchilar uchun eng muhim narsa bu to'lovning o'z vaqtida kelishi. Summa to'g'ri hisoblangani va bank kartasi bilan bog'liq muammo yo'qligidir. Agar siz yoki ota-onangiz pensiya olayotgan bo'lsa, 30 avgustgacha quyidagilarni tekshirishni maslahat beraman. Pensiya kartasi ishlayaptimi? Muddati tugamaganmi? Bank ilovasida to'lovlar ko'rinyaptimi? Oldingi oylarga nisbatan summa keskin kamaymaganmi? Qarzdorlik yoki ushlab qolish yo'qmi? Shaxsiy ma'lumotlarda o'zgarish bo'lmaganmi? Hayotiy misol. Otaxon pensiya oladi. Lekin kartasining muddati tugaganini sezmaydi. Pensiya hisoblangan bo'lishi mumkin, ammo karta bilan pul yechishda muammo chiqadi. Otaxon bankka bormaydi, pensiya tushmadi deb o'ylaydi. Aslida esa muammo pensiya organida emas. Bank kartasida bo'lishi mumkin. Yana bir misol, onaxon yangi manzilga ko'chgan, lekin ma'lumotni yangilamagan. Ba'zi xabarnomalar, chaqiruvlar yoki hujjat tekshiruvlari eski manzil bilan bog'lanib qolishi mumkin. Bu darhol pensiya to'xtaydi degani emas, lekin vaqtida yangilash foydali. Yana bir muhim holat, yangi pensiyaga chiqayotganlar. Agar siz 30 avgust atrofida pensiya yoshiga yaqinlashgan bo'lsangiz yoki hujjat topshirgan bo'lsangiz, ish staji va ish haqi bo'yicha ma'lumotlaringiz to'liq ekanini tekshiring. Arxiv ma'lumotlari, mehnat daftarchasi, elektron mehnat tizimidagi yozuvlar, ish joyidan ma'lumotnoma, harbiy xizmat, bola parvarishi davri, yakka tartibdagi faoliyat yoki chet eldagi ish davri kabi masalalar pensiya hisobiga ta'sir qilishi mumkin. Bitta yil staj ham ayrim holatlarda farq beradi. Masalan, bir odam 25 yil staj bilan hujjat topshiradi. Lekin arxivdan yana 3 yil ish davri topiladi. Bu pensiya summasini oshirishi yoki huquqni tasdiqlashi mumkin. Uchinchi masala kommunal to'lovlar. Elektr, gaz, suv, issiqlik, chiqindi va boshqa xizmatlar bo'yicha qarzdorlikni 30 avgustgacha tekshirib qo'yish kerak. Nega? Chunki oy yakunida hisob-kitob yangilanadi. Qarzlar ko'payishi, pensiya hisoblanishi, ogohlantirish chiqishi yoki xizmat ko'rsatuvchi tashkilot bilan tushunmovchilik yuzaga kelishi mumkin. Men ko'p uchratadigan holat, odam har oy pul to'laydi. Lekin to'lov boshqa hisob raqamiga ketgan bo'ladi yoki xonadon shaxsiy hisob raqami noto'g'ri kiritilgan bo'ladi. Natijada odam men to'laganman deydi, tizim esa qarzdorsiz deydi. Masalan, bir xonadon elektr uchun 200 ming so'm to'ladi. Lekin ilovada shaxsiy hisob raqamining bitta raqami noto'g'ri kiritildi. Pul boshqa abonentga o'tib ketdi. Buni oylar davomida sezmasangiz, o'zingizning hisobingizda qarz yig'ilib boradi. Keyin buni qaytarish, aniqlash, ariza yozish, kvitansiya ko'rsatish kerak bo'ladi. Yana bir misol, gaz hisoblash ko'rsatkichi vaqtida berilmagan. Tizim o'rtacha iste'mol bo'yicha hisoblab yuboradi. Siz aslida kam ishlatgansiz, lekin hisobda ko'p chiqadi. Buni tuzatish mumkin, lekin vaqtida murojaat qilish kerak. Kimlar kommunal bo'yicha alohida e'tibor bersin? Birinchidan, xonadonda hisoblagich almashtirilganlar. Ikkinchidan, yangi uyga ko'chganlar yoki uy sotib olganlar. Uchinchidan, ijarada turib to'lovni o'zi qilayotganlar. To'rtinchidan, uzoq vaqt uyda bo'lmaganlar. Beshinchidan, to'lovlarni turli ilovalar orqali qiladiganlar. Chunki har xil ilovada xizmat nomi o'xshash bo'lishi mumkin. Lekin abonent raqamini adashtirish juda oson. Endi eng muhim nozik jihatlarga o'tamiz. Birinchi tuzoq, SMS keldi. Demak, hammasi to'g'ri deb ishonish. SMS pul yechilganini yoki to'lov amalga oshganini bildirishi mumkin. Lekin to'lov aynan kerakli hisobga tushganini har doim ham kafolatlamaydi. Shuning uchun kommunal to'lovdan keyin kvitansiyani saqlang. Ilovada qarz kamayganini tekshiring. Kamida skrinshot qilib qo'ying. Ikkinchi tuzoq, chek bor. Demak, cashback albatta keladi degan fikr. Chek bor, lekin u bekor qilingan bo'lishi mumkin. Chekda noto'g'ri sana, noto'g'ri summa yoki boshqa toifa bo'lishi mumkin. Ba'zi xarid turlari cashbackga kirmasligi ham mumkin. Masalan, ayrim to'lovlar, xizmatlar yoki maxsus to'lovlar bo'yicha cashback hisoblanmasligi ehtimoli bor. Shuning uchun faqat chekni qo'lga olish bilan cheklanmay, uni tizimda ko'ring. Uchinchi tuzoq, pensiya bo'yicha qo'shnimga oshdi. Menga ham oshishi kerak deb o'ylash. Pensiya summasi har bir odamda alohida hisoblanadi. Ish staji, o'rtacha ish haqi, pensiya turi, ustama,
imtiyoz, nogironlik guruhi qaramog'idagi shaxslar, oldingi qayta hisob kitoblar hammasi ta'sir qiladi. Agar qo'shningizga ko'proq tushgan bo'lsa, bu sizga xato qilingan degani emas. Lekin sizda shubha bo'lsa, pensiya jamg'armasi bo'limidan yozma yoki elektron tarzda tushuntirish so'rashga haqqingiz bor. 4-nozik jihat, qarzdorlik eski egadan qolgan bo'lishi mumkin. Uy sotib olayotganda ko'pchilik kadastr, notarius, narx, ta'mirga e'tibor beradi. Lekin kommunal shaxsiy hisoblarni to'liq tekshirmaydi. Keyin elektrda eski qarz, gazda penya, suvda hisoblagich muammosi chiqadi. Shuning uchun uy olgan bo'lsangiz, har bir xizmat bo'yicha alohida dalolatnoma yoki qarzdorlik yo'qligi haqidagi ma'lumotni tekshirib qo'ying. 5-nozik jihat pensiya kartasini boshqa odam ishlatishi. Ko'pincha farzandlar ota-onasining kartasini olib yuradi, xarid qiladi, pul yechadi. Agar oilada ishonch bo'lsa ham, men mutaxassis sifatida buni ehtiyotkorlik bilan qilishni maslahat beraman. Chunki karta yo'qolsa, kod boshqalarga ma'lum bo'lsa, bank operatsiyalari bo'yicha kelishmovchilik chiqsa, pensionerning o'zi qiynaladi. Eng to'g'risi, karta egasi o'z kartasini nazorat qilsin, yordam kerak bo'lsa, farzandlar bank ilovasini birga tekshirsin. Lekin PIN kod va SMS kodlarini hech kimga aytmasin. 6-nozik jihat, rasmiy manba bilan norasmiy gapni aralashtirib yubormaslik. Telegram guruhlarda 4 avgustdan keyin hamma kechbek kuyadi. Pensiya to'xtaydi. Kommunal to'lamaganlarni darhol uzadi degan vahimali xabarlar yurishi mumkin. Men sizga maslahat beraman. Bunday xabarni ko'rsangiz darhol ishonmang. Avval rasmiy tashkilot sayti mobil ilova, qo'l markaz yoki mahalliy bo'limdan tekshiring. Chunki noto'g'ri xabar odamni shoshiltiradi. Shoshilgan odam esa xato to'lov qiladi yoki firibgarlarga aldanadi. Endi amaliy qadamlarni aniq aytaman. Birinchi qadam: cashback bo'yicha barcha cheklaringizni yig'ing. Agar qog'oz chek bo'lsa, suratga oling. QR kod ko'rinsin, sana ko'rinsin, summa ko'rinsin, sotuvchi nomi ko'rinsin. Keyin cashback yoki cheklarni ro'yxatga o'tkazadigan rasmiy ilovaga kiring. Chek aks etganmi, summa to'g'rimi? Holati qanday? Kutilyaptimi yoki rad etilganmi? Shuni tekshiring. Agar chek yo'q bo'lsa, xarid qilgan do'konga murojaat qiling. Men falon sanada falon summaga xarid qilganman. Fiskal chek kerak deb aniq ayting. Terminal slipi bo'lsa, uni ham ko'rsating. Ikkinchi qadam: pensiya bo'yicha tekshiruv qiling. Agar siz pensioner bo'lsangiz, bank kartangiz muddatini ko'ring. Kartaning old tomonida oy va yil yozilgan bo'ladi. Muddat tugashiga yaqin bo'lsa, bankka boring yoki bankning rasmiy aloqa markazidan yangilash tartibini so'rang. Pensiya tushumlarini tekshiring. Oxirgi 3 oyda qancha tushgan? Biror ushlab qolish bormi? Summa o'zgarganmi? Agar tushunarsiz kamayish bo'lsa, pensiya bo'limiga murojaat qiling. Murojaatda pensiya summam bo'yicha hisob-kitobni tushuntirib berishingizni so'rayman deb yozing. Og'zaki gap bilan cheklanmasdan imkon bo'lsa, yozma javob oling. 3-qadam: pensiya chiqayotgan bo'lsangiz, hujjatlarni tartiblang. Pasport yoki ID karta, mehnat daftarchasi, ish stajini tasdiqlovchi hujjatlar, ish haqi ma'lumotnomalari, diplom yoki harbiy xizmatga oid hujjatlar, bola parvarishi bilan bog'liq hujjatlar, nikoh yoki familiya o'zgargan bo'lsa tegishli guvohnomalar kerak bo'lishi mumkin. Men doim aytaman, hujjatni oxirgi kuni qidirmang. Arxidan bitta ma'lumotnoma olish ham ba'zan bir necha kun, hatto haftalab vaqt oladi. 4-qadam: kommunal to'lovlar bo'yicha har bir xizmatni alohida tekshiring. Elektr uchun alohida, gaz uchun alohida, ichimlik suvi uchun alohida, issiq suv yoki issiqlik bo'lsa alohida, chiqin uchun alohida. Ilovada qarz yo'q degan umumiy ko'rinishga ishonib qolmang. Har bir abonent raqamini ochib ko'ring. Agar qarz chiqsa, darhol to'lab yuborishdan oldin summa nimadan shakllanganini tekshiring. Chunki ba'zan noto'g'ri ko'rsatkich yoki eski hisob bo'lishi mumkin. 5-qadam: hisoblash ko'rsatkichlarini suratga oling. Elektr, gaz va suv hisoblagichida raqamlar aniq ko'rinsin. Suratga sana bilan saqlab qo'ying. Agar xizmat ko'rsatuvchi tashkilot ilovasida ko'rsatkich kiritish imkoniyati bo'lsa, o'z vaqtida kiriting. Agar ko'rsatkich noto'g'ri kiritilgan bo'lsa, murojaat qiling. Murojaatda hisoblagichning amaldagi ko'rsatkichi falon, tizimda esa falon ko'rsatilgan, qayta hisob-kitob qilishni so'rayman deb yozing. Surat, kvitansiya va oldingi to'lovlarni ilova qiling. 6-qadam: barcha kvitansiyalarni saqlang. Kamida 6 oy, yaxshisi yil saqlang. Elektron to'lov qilsangiz, screenshot oling yoki PDF kvitansiyani yuklab oling. Unda sana summa, abonent raqami, xizmat nomi, tranzaksiya raqami ko'rinsin. Agar ertaga nizo chiqsa, men to'laganman degan gapning o'zi yetmaydi. Sizda isbot bo'lishi kerak.
7. qadam. Firibgarlardan ehtiyot bo'ling. 30 avgust kabi sanalar atrofida cashbackni chiqarib beramiz. Pensiyani oshirib beramiz. Kommunal qarzni o'chirib beramiz degan aldovlar ko'payishi mumkin. Hech kimga SMS kod bermang. Karta raqami amal qilish muddatini yubormang. Pasport rasmini notanish odamga tashlamang. Rasmiy xodim hech qachon sizdan bank kartangizning maxfiy kodini so'ramaydi. Agar kimdir shuni so'rasa, bilingki bu xavfli. 8-qadam ota-onangizga yordam bering. Ko'p pensionerlar ilova ishlatmaydi, SSni tushunmaydi. Chekni farqlamaydi. Bugun kechqurun 10 daqiqa vaqt ajrating. Ularning pensiya kartasini, kommunal qarzini, cheklarini, telefon raqamiga kelayotgan xabarlarni birga tekshiring. Bu kichik yordam ertaga katta muammoning oldini olishi mumkin. Demak, 30 avgustni oddiy sana deb qaramang. Cashback bo'yicha cheklaringizni tekshiring, pensiya bo'yicha karta va hisob kitobni nazorat qiling. Kommunal to'lovlarda esa qarz, abonent raqami va hisoblagich ko'rsatkichlarini solishtiring. Eng muhimi, vahimaga tushmang, lekin beparvo ham bo'lmang. Hamma narsani hujjat bilan, rasmiy ilova bilan, kvitansiya bilan va aniq murojaat bilan hal qiling. Agar sizda cashback chiqmay qolgan bo'lsa, pensiya summasi bo'yicha savol bo'lsa yoki kommunal qarz noto'g'ri ko'rinayotgan bo'lsa, izohlarda yozing. Qaysi holat, qaysi xizmat, qanday muammo? Men keyingi videolarda eng ko'p uchrayotgan savollarga alohida tushuntirish beraman. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu videoni ota-onangizga, qo'shnilaringizga, qarindoshlaringizga yuboring. Chunki bitta vaqtda tekshiruv kimningdir pulini, asabini va vaqtini saqlab qolishi mumkin.